Voqea Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli tumanida 12 iyun kuni sodir etilgan. To'y egasi to'y saylida birinchi bo'lib yetib kelgan avtotransport boshqaruvchisiga 200 dollar pul mukofotini va'da qiladi. Shunday qilib to'y sayli kortejida ishtirok etayotgan transport boshqaruvchilari birinchilik uchun kurash olib boradi. Buning uchun ular boshqarayotgan avtomashinalarni ham ayab o'tirishmadi. Bu holat ijtimoiy tarmoqlar orqali butun yurtdoshlarimizning turlicha fikr mulohazalariga sabab bo'ldi va 13-iyun kuni jinoyat ishlari bo'yicha Nukus shahar sudida 13 nafar mazkur voqea ishtirokchilari ustidan to'plangan ma'muriy ish ko'rib chiqildi. To'plangan materiallarga asosan 12-iyun kuni voqea ishtirokchilari Kegeyli tumani hududida to'y saylida avtotransport bilan bog'liq aholi hayotiga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan qabul qilingan odob-axloq normalarini mensimasdan huquqbuzarliklar sodir etgan. Shu bois jamoat tartibini buzganligi uchun ularning har biriga ma'muriy 15 sutka qamoq jazosi tayinlandi. O'ylanmay qilingan harakatlari uchun hayotida eng baxtli kunlari bo'lishi kerak bo'lgan to'y egasi ham 15 sutka vaqtini qamoqda o'tkazishiga to'g'ri keladi. Bu shaxslarga qarata Nukus qalasi ichki ishlar bo'limi tarafidan hokimchilik javobgarlik kodeksining 183 statyasiga asos to'plangan 10 shaxs qarata ish ko'rib chiqildi. Bunday holatlar hozirgi vaqtda elimizda to'y sayillarida mayda huquqbuzarlik hamda jinoyatchiliklarning kelib chiquvi ko'p bo'lgani sababli bu shaxslarning harakatlarini hokimchilik javobgarlik kodeksining 183 statyasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik jarayonlari bor deb topilib, har birini 15 sutka hokimchilik jazo qamog'i qo'llanildi. To'y sayilida qatnashgan uchun pushaymonman, qolgan jag'inda keyingi odamlarga maslahat bermayman. Qilganimizni pushaymonman, O'zbekiston xalqimdan, Qoraqalpog'iston xalqimdan hammasidan kechirim so'rayman. Istagan ismimizga pushaymonmiz, endi bunday bo'ladin. Bunday bo'lib ketadiganlarni hech kim bilgan yo'q. Bunday internet tarmoqlarida jarayon bo'lib ketadi. Ziyon yetkazilgan avtotransportlarga kelsak, ular uchun boshqaruvchilarning hech biri davosi yo'qligini ma'lum qildi. Lekin qilingan sho'xliklar inson hayotiga ham ziyon yetkazishi, o'rni to'lmas achinarli holatlarga ham olib kelishi mumkin edi. O'ylaymiz, bugungi keng jamoatchilik fikrlaridan belgilangan jazodan mazkur to'y saylida ishtirok etgan har bir yosh, to'y egalari, mahalla faollari hamda mas'ullar to'g'ri xulosa chiqaradi.